get into it. Mutlaqo xabarni ular maxfiy qilgan. Hech qayerga xabar chiqmagan. Shu darajada taraddud ko'rib, masjid ziyorat qurishib, o'zlarini musulmon qilib ko'rsatib, masjid quryapmiz biz degan. Nima qilyapmiz? Ana o'sha Rasululloh keling, siz ikki rakat namoz o'qib bering, o'sha yerda boshlab bering degan. Ochib bering masjidni. Istixborot ishlagan. Ya'ni Rasulullohning josuslari ishlagan. Qaydan xabar kelib qoladi? Hamma joyda Rasulullohga xabar yetkazib turadigan odamlar bo'lgan. Va o'zlari kerak bo'lsa xabarni doim tekshirib yurganlar. Karvonlar bo'lgan o'sha zamonda. Karvon keladi, falon joydan o'tib. Nima xabar deydilar? Ha, faloncha askar to'dalayapti. Degan gap chiqsa, birdan surishtirganlar, nimaga to'dalaydi askarni? Ha, shu mana shu vaziyatni qarasangiz, hali biz hozir Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning siyratini, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning davlatini hali shunday deb o'ylaymiz-da, go'yoki sahobalar xotirjam ibodatni qilib yurgan deb. Go'yoki hozirgi zamon qiyin, hozir dushman ko'p. Bu yerdan qarasangiz Yahud düşman, bir yerdan qarasangiz Nasroniy düşman, bir yerdan qarasangiz Shia düşman, bir yerdan qarasangiz o'zimizning ichimizdagi tog'utlar düşman, bir yerdan qarasangiz buni hozir kuni kofirlar qilyapti. Uyiga yetib borolgan yo'q musulmonlar ularda. Faqat musulmonlar uyida zarba berilyapti. Shuning uchun Ali roziyallohu anhudan kelgan asar bor, Ali roziyallohu anhu aytganlar. Kimni agar qachonki uyida urush qilinsa, eng muhim narsa bir kallali odam topolish. Ishga yaraydigan odam bunday bir kadr chiqarib olish. Shuning uchun ham haligi Umar roziyallohu anhu bir qancha sahobalar o'tirib hammasi orzu qilamiz degan u. Nimani orzu qilamiz? Duo qilamiz degan. Makkada o'tirib, Ka'bada. Duo qilinglar degan. Hamma o'zi istagan narsasini so'rgan. Kimdir bir tub mol bo'lsa, shuni sadaqa qilsak-da, dinga foydamiz tegsa, kimdir aytgan boshqa bo'lsa degan. Umar roziyallohu anhu oxir aytganki, shu bir uy Abu Ubayda bo'lsa qani degan. Shuning uchun Rasululloh hozir bu yerda shunda istaganlarki, borib ularga bir parchasiga hujum qilish. Bir parchasiga. Ya'ni unaqangi shahar bedarvoza emasligini ko'rsatish bo'lgan xolos. Madinaga hujum qilib boramiz deb boraverar ekan. Bular tamom bo'lgan hozir Uhuddan chiqibdi, san tamom bo'lgan ekan emas. O'sha narsani ko'rsatish bo'lgan maqsad. 100 likta askar 3 ga bo'lgan, 50 tadan. Har bir 50 tadagi bittadan amir qilgan. Hammasini 3 xil tomonga jo'natgan. Ya'ni bu nimani bildiradi? Bu 100 likta odam go'yoki 15 ming odam kelyapti degandek vahmani paydo qiladi. Chunki bu Davmatul Jandaldagi qaroqchilar biz yuqorida aytdik, Shomni biqini deydi. Xuddiki hozirgi kunda mana Rossiyani, Amerikani, Yevropani biqini degandek, u qaroqchilar Heroqildi himoyasidagi qaroqchilar edi. Qaysarda Heroqildi himoyasidagi qaroqchilar edi ular. Ya'ni o'shalarning ittifoqdoshlari edi ular. Ya'ni ularga teginish o'z navbatida uyga hujum qilish ularni hali o'sha Romni o'sha zamondagi eng katta Bizantiya o'sha imperiyani borib eshigini taqirlatish bo'lar edi. Bu katta xatar edi ya'ni. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam musulmonlar bilan Madina munavvaridan Rabiul avval oyida chiqdilar. Hijratning 5-yil edi deydi deyapti. Unda ham xuddi shu siyosat lozim edi. Kunduzi berkindilar, kechasi yurdilar. Shu bizga hozir muhim nuqta mavzuyimiz mubog'ata berkitish siyosati. Kunduzi berkinganlar, kechasi yurganlar. 600 km shunaqa qilib yurilgan. Ovoz masalan tarqatib hozirgi kunda, ayniqsa hozirgi kunda oson. Bunda bitta rasm tushirib jo'natib qo'yadi, bitta ovoz tashlab qo'yadi, o'zi haqida ma'lumot berib qo'yadi. Ayollar masalan o'zlari turgan joyda bir qiziqdan qiziqqa bir rasmni olib tashlab qo'yadi. Hamma yo'q ma'lum bundan keyin u qayerda turgani, nima qilayotgani. Hamma sir fosh bo'ladi. Darbon qawimun bil hudal qur'ani sa'irun fi tariqil haqq ya jundullah sa'irun fi tariqil haqq ya jundullah jundullah Bismillahir Rahmanir Rahim Ad-durus fil kitban min al-qa'id ar-rasul sallallohu alayhi va sallam Rasul sallallohu alayhi vasallamdan kelgan darslar ishlarini Rasululloh qay darajada maxfiy uyushtirganliklari haqidagi mavzu bugun ikkinchi dars o'tgan darsda bunga bir misol keltirdik Abdulloh ibn Jahsh radhiyallohu anhu ning sariyalaridan bunda ko'p ibratlar bor bu mavzularda aslida biz inshaalloh kelasi darslarda o'sha g'azotlar haqida Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning g'azotlardan ibratlar haqida bir dars qilamiz yana to'xtalamiz bu mavzularga. Hamma narsani bir vaqtda bayon qilib o'tishimiz shart emas.
va bu o'tgan darsda bir hadis men aslida yana aytmoqchi edim, o'sha narsa yodimdan chiqibdi, shuni qo'shib ketamiz. Mashhur bir hadis bor, ko'pchiligimiz eshitgan hadis bu. Rasul sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "Al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi va yadihi." Musulmon kim? Musulmon shunday kishiki, musulmon odamlar uning tili va qo'lidan salomat qoladi deganlar. Al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi va yadihi. Musulmon shunday kishi bo'ladiki, boshqa musulmonlar uning tili va qo'lidan salomat bo'ladi. Bu hadisni biz sharhlaganda va avval eshitganda ko'pincha haligi juz'iy nuqtasiga e'tiborni qaratganmiz va o'shanigina tushunmaganmiz. Nima degani? Musulmonlar uning tilidan salomat bo'lish kerak degani, masalan, kimnidir tuhmat qilmaslik kerak, kimnidir g'ibat qilmaslik kerak va musulmonlar uning qo'lidan salomat bo'lish kerak degani, kimnidir urmaslik kerak va so'kmaslik kerak va hokazo. Ha, bu yaxshi ma'no, lekin bu juz'iy ma'no xolos. Hadisda umumiyroq ma'no ham bor aslida. U ma'noki, mana shu sizni tilingiz sababdan bir musulmonga siri boy berilib, unga ozor ham kelmasligi kerak. Sizni bir tilingiz, og'zingiz bo'shligidan bir musulmonga ozor kelmasligi kerak. Ana shunda bu demak, musulmonchilik garchi siz uni qasd qilmagan bo'lsangiz ham, uni azor berishlikdi. Unga tog'ut azob beryapti masalan. Lekin sizni tilingizdan chiqqan oddiy bir e'tiborsizligingiz sababdan chiqib ketgan ma'lumot sabab unga azob beryapti. Shunda sizning islomingiz kamayadi. Ya'ni bu chunki bo'shlik bo'ladi. Musulmon odam bunaqa bo'lmaydi. Bo'shlik bo'lmaydi musulmonda. Demak, ana shu hadisni shunaqa tushunish kerak. Ana bu umumiyroq ma'no bo'ladi. Faqat kimnidir g'ibat qilma, kimnidir so'kma, urma emas. U kerak bo'lsa yengilroq u narsa. G'ibat qilsangiz zarari o'sha musulmonga tegadi, aslida tegmasligi ham mumkin zarari. Yoki tuhmat qilsangiz bir shaxsiyatga boradi, lekin agar shunaqangi musulmonlar sizni tilingizdan salomat qolmasa zarari ummatga keladi. Bu ma'noni hadisda ana shu ma'noga ham tushunishlik kerak. Hop, keyingi mavzu bu yerda asarul kitmani fil mubaghata degan mavzu. 5-chi mavzu. Mubaghata ya'ni dushmanga bostirib hujum qilishda berkitishning ta'siri. Dushmanga bostirib hujum qilishda berkitishlikni qay darajada ta'sirga ega ekanligi. Ya'ni mubaghata degani shuki, bag'datan Alloh taolo haligi kofirlarni halok qilganda Qur'onda bag'datan degan kalimani keltiradi. Bag'datan degani tasodifan shunday azob keldi yo'q joydan ularga. Hammalari o'sha joyda halok bo'ladi. Masalan, shuning uchun ham nimalar borki, haykallar kofirlarni nimalarida shu vulqon tushib ustiga shu zahoti toshga aylanib qolgan. Bu o'sha bag'datan degani, shu tasodifan Alloh taolo dushmanni halok qilishlikda shunaqa halok qilgan. Va Rasululloh sollallohu alayhi vasallam dushmanga hujum qilishda ham xuddi shu uslubni qo'llaganlar. Hatto bu borada hozirgi kunda kofirlar kitob yozyapti. Kitob. Yani musulmonlar endi bu narsada go'yoki mana-mana deb boradi, martlik qilib. Bu go'yoki o'sha martlikdek deb o'ylaydi o'zicha, lekin bu borada shuni muhimligi haqida kofirlar kitob yozyapti. Armiyalarda o'qitilmadi bu narsa. Hujum maxfiy bo'lish kerakligi haqida. Qanchalik qurolda kuchli bo'lmang, qanchalik adabda kuchli bo'lmang, quvvatingizga ishonmang. Chunki urushdan maqsad biz odam yo'qotishimiz emas. Xosatan islomdagi urushdan maqsad. Qurbon berishimiz emas urushdan maqsad. Urushdan maqsad odamlarni o'sha islomiga sabab bo'lish va sharrini daf qilish, yomonligini. Bunga eng kerakli narsa esa shu mubaghata bo'ladi. Chunki u tayyor bo'lmaydi, dovdiratadi uni. Dushmanni dovdiratish kerak, muhimi shu. Urush o'zi nafsoniyat urushi. Nafsoni yengilgan odam yengiladi. Nafsoni yengilish uchun esa eng birinchi shu narsani tushunish kerak. Ya'ni uni o'sha tayyor qilmasdan urush kerak. Kutilmagan tomondan zarba berilishlik kerak, hamma tomondan ya'ni. Ana o'shani Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning ba'zi misollar keltiriladi. بلغ النبي صلى الله عليه وسلم بعد شهرين من غزوة أهد أن طليحة وسلمة ابن خويلد يحرضان قومهما بني أسد بن خزيمة لغزو المدينة المنورة ونحب أموال المسلمين فيها. پیغمبر صلى الله عليه وسلم أهد غزواتدن قايتكنلردن 2 ay ötkenden keyin xabar yetdi. طليحة وسلمة degan خويلد ikkita bolasi bular qavmini qavmi Banu Asadni ibn Huzayma Madinaga g'azot qilishga, musulmonlarni Madinadagi mol-mulklarini talon-toroj qilishga tezlab yotganligi haqida Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga xabar keldi. Uhuddan 2 oy o'tgan. Shu xabar yetib keldi. Ya'ni ular o'sha narsani boshlagan taraddudni.
Xo'p, shu joyga qarang. Rasul sollallohu alayhi vasallamning hayotlarida 70 dan ziyod sariya bo'lgan. Sariya degani shuki, ana shu askar jo'natish, o'zlari Madinada turadilar-da, askar jo'natadilar. Borib shunaqalarda tanobini tortib qo'yishgan. 70 dan ziyod shunaqa narsa qilganlar, shu ishni qilganlar. Shularni g'azotlarda qo'shsangiz, menga qancha g'azotlar? Qanchasini o'qisangiz bitta kalimani topasiz. Balog'an Nabiy sollallohu alayhi vasallam anna fulanan yajma'u li g'azvil Madina. Rasulullohga xabar yetdiki, paloncha Madinaga yurish qilmoqchi bo'layotgandi. Rasulullohga xabar keldiki, paloncha palonda reja qilayotgandi. Siz shunda bir savol bering, Rasulullohga vahiy tushmadi shu narsada? Xabar qayerdan keladi Rasulullohga? Vahiy tushmasdi buni hammasida. Illo o'ta nodir suratlar, mutlaqo sabablar uzilgan holat bo'lib qolsa, ya'ni hamma taraddud ko'rgan taqdirda ham, lekin biz bexabar qolsak, ana unda Alloh vahiy tushirardi. Masalan, munofiqlar Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni haligi masjidni deroga olib chiqib boshlaridan tosh tashlab o'ldirib olmoqchi bo'ldi. Mutlaqo xabarni ular maxfiy qilgan. Hech qayerga xabar chiqmagan. Shu darajada taraddudni ko'rib, masjidni ziro qurishib, o'zlarini musulmon qilib ko'rsatib, masjid quryapmiz biz degan. Nima qilyapmiz? Ana o'sha Rasululloh keling siz ikraga namoz o'qib bering, o'sha yerda boshlab bering degan. Ochib bering masjidni. Rasululloh sallam haqiqatda bunaqa narsada doim borardilar. Kim sahobiyalar Rasululloh sallam chaqirsa uyiga ikraga namoz o'qib bering, mana e'tibor Malik qissasi ham shunday kelardi. Uyimga keling kerak namoz o'qib bering degan o'sha namozxona qilib olaman degan. Rasululloh bu arada namoz o'qib beradilar. Munofiqlar shu narsadan foydalangan. Rasulullohni chaqirib kelganda bosh tosh tashlab borib o'ldirib olmoqchi bo'lgan. Musulmonlar o'sha sabab masjidni ikkiga bo'lmoqchi bo'lgan. Madinani safini ikkiga bo'lmoqchi bo'lgan. Bu narsa maxfiy edi. Keyin Alloh taolo ana shunda keyin vahiy qilgan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga. U o'ta oxirgi holat edi u. Endi odatda bo'lsa mana bunaqangi sariyalar, bunaqa narsalarda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga vahiy tushmagan, paloncha sizga qarshi Madinadan tashqarisida qo'shin to'dalayapti degan narsa. Rasulullohning istixboroti ishlagan bu yerda. Istixborot ishlagan, ya'ni Rasulullohning josuslari ishlagan. Qayerdan xabar kelib qoladi? Hamma joyda Rasulullohga xabar yetkazib turadigan odamlar bo'lgan. Va o'zlari kerak bo'lsa xabarni doim tekshirib yurganlar. Karvonlar bo'lgan o'sha zamonda. Karvon keladi, falon joydan o'tib, nima xabar deydilar. Ha, paloncha askar to'dalayapti. Degan gap chiqsa, birdan surishtirganlar, nimaga to'dalaydi askarni u? Kim bilan urushadi? Quraysh bilan urushadimi? Yahud bilan urushadimi? Mushrik bilan urushadi, kim bilan urushadi? Albatta musulmonlarga qarshi to'dalayotgan bo'ladi. Albatta shuni keyin xabarini tagidan tushganlar. Ana bu doim shuning uchun siyratlarda Rasulullohning sariyalar, g'azotlarida keladi shuni. Balog'onda bisanni fulan yajma o'kaza deb, paloncha shunaqa qilardi, Rasulullohga xabar yetkazib keladi. Unda albatta Rasululloh o'sha xabarni izlaganlar, tekshirganlar ya'ni. Uhud g'azotdan qaytgandan keyin bo'lgan voqea bu. Ya'ni bu yuqoridagi ikki odam Tulayha va Salama ibn Huvaylid degan odamlar Banu Asad qavmidan bo'lganlar, qavmini Rasulullohga Uhuddan keyin to'dalagan. Ular aytganki, bular hozir shavkati eng singan vaqt degan. 70 ta sahobiy shahid bo'lgan Uhudda hamma tushkun kayfiyatda Rasululloh sallam yaralanganlar. Amakilari ketgan, hamma shunaqangi hali parokanda holat. O'sha fursatdan foydalangan bu odam. Aytganki, bizda otlar bor, hozir ularda hech voqo yo'q degan. Bizda tuyalar bor, ularda tuya ham yo'q hattoki degan. Qurollar bor, adat bor, ular hozir singan vaqti degan. Boramiz, hujum qilamiz. Hech bo'lmaganda ularni adadini kamaytiramiz, qo'rqitamiz. Agar imkonimiz bo'lsa, ularning mol-mulklarini Madina atrofidagi tuyalar, qo'ylar yetaklab kelamiz degan. Tulayha bilan Salama ibn Huvaylid mana shunaqa deyishgan. Qavmini shunga jamlay boshlagan. Shu mana shu vaziyatni qarasangiz, hali biz hozir Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning siyratini, Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning davlatini hali shunday deb o'ylaymiz-da, go'yoki sahobalar xotirjam ibodatni qilib yurgan deb. Go'yoki hozirgi zamon qiyin, hozir dushman ko'p. Bu yoqdan qarasangiz, Yahud dushman, bu yoqdan qarasangiz, Nasroniy dushman, bu yoqdan qarasangiz, Shia dushman, bu yoqdan qarasangiz, o'zimizni ichimizdagi tog'utlar dushman, bu yoqdan qarasangiz mushriklar dushman, Xitoy hamma yoq to'la dushman. Go'yoki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonida bo'lmagandek. Alloh Rasulining shuning uchun xuddi shunaqangi muhit ichida risolatini jo'natgan. Madina qanaqa joy edi? Yahudlar hukm qiladigan joy edi. Bu yerda mushriklar ta'zih, hamma yoq to'la qabila. Hamma yoq qabila. Mana qabila fulan, banu fulan, banu fulan, hammasi o'zicha hokim. Hozirgi zamonda masalan dunyoda nimaga qarasangiz davlatlar hammasi o'zi shunaqa vaziyatda xuddiki. Hammasi o'zicha hokim. Bulbul tashlangan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam zamonida ana shu hokimliklar qabilaliklar bo'lgan. Hammasi o'zicha qabila bo'lgan. Hammasi o'zicha hukmoni bor, hammasi o'zicha qonuni bor va butun dunyoga nufuzini o'tkazadigan ikki davlat bo'lgan. Rum va Fors.
Rum of Ars butun dunyoga hukmini o'tkazadigan davlat. Qolgan davlatlar bevosita bo'lmasa ham bilvosita tobi bo'lgan ishi ikki davlatga. Xuddiki hozirgi zamondagidek. Ya'ni butun yer yuzini bosib olgan yo'q bu ikki davlat hozirgi Amerika bilan Rus masalan, lekin qandaydir vosita bilan qaramligi bor butun davlatlarda. Oldin xuddi shunday bo'lgan. Kimdir Rum bilan ittifoqdosh bo'lgan, hilf deyiladi. Kimdir Fors bilan ittifoqdosh bo'lgan, o'shani hilf deyiladi. U xuddi shu tuzum, xuddi shu zamon, xuddi shu qiyinchiliklar o'shani ichida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ko'karib chiqqanlar, sahobalar o'shani ichida ko'karib chiqqan. Bu bo'lmaydi bugun degan narsa emas bu. Faqat o'sha Rasulullohni Alloh bilan bo'lgan o'zlarini, sahobalarni Alloh bilan bo'lgan muomalasi va keyin o'sha mu'minlar bilan bo'lgan muomalasi va keyin hattoki dushmanlar bilan bo'lgan muomalasi islomga muvofiq bo'lishi ularni yetishtirib chiqargan. Ana shu uch narsani tushunish kerak. Biz uchun bittasi bo'ladi oxirida, hozirgi zamonda. Yo faqat Alloh bilan muomalasi bor, yotib olgan ibodat qilaman, o'z vahiyki, o'zini surat keladi deb, yoki faqatgina o'sha hali musulmon bilan muomalasini to'g'rilab olgan. Kofir bilan muomalani shariatdagi asoslarni bilmaydi, kofirni faqat o'ldirish kerak deb o'ylaydi, uni faqat shunaqangi qo'rqitish kerak deb o'ylaydi. Bunaqa narsa yo'q shariatda, hammasining o'zining siyosati bor. Hozir bu qissalarda biz bu narsani o'tamiz. Men Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni siyratda shunaqa narsaki, Quraysh Rasulullohning dushmani bo'lgan bo'lsa, uni atrofi hamiyoq to'la dushman. Lekin mana bunaqangi qabilachilarni birontasiga Rasululloh o'zlari ibtidoan hujum boshlamaganlar. Hech qaysisiga. Yotgan narsani uydan qo'zg'ab chiqmaganlar. Rasulullohga xabar kelardi, o'zi boshlayapti. Aruyaga o'zi birinchi cho'p tiqyapti. Ana shundan keyin Rasululloh unga nimadir taraddudni zararan daf qilishni boshladilar. Va yana shu istixborot ishlaridagi shu Madinagacha kelmasin o'sha iloji boricha. Ana kelsak chunki xuddi hozirgi zamonda bo'layotgandek hamma ayollarni churuq qilgan, mol dunyoni vayron qilgan, uylarni vayron qilgan, mana shu to'polon bo'ladi. Iloji boricha borib o'shani zararini tashqarida daf qilib kelardilar. Hatto ular kelsa ham tashqarida urushni belgilardilar. Buni hozirgi kunda kofirlar qilyapti. Uyiga yetib bora olgan yo'q musulmonlar ularni. Faqat musulmonlar uyida zarba berilyapti. Shuning uchun Ali radhiyallohudan kelgan asar bor, Ali radhiyallohu aytganlar. Kimni agar qachonki uyida urush qilinsa, bu odam bu qavm xor bo'ladi degan. Mag'uziya qavmun fi darih illa zulla degan. Qaysiki qavm agar uyida uni g'azot qilinsa, u qavm xor bo'ladi degan. Ya'ni u ziyon ko'ruvchi bo'ladi. Masalan, o'sha siyosatda o'sha narsani to'g'ri qo'llash haqida gapirilyapti. Tashqi dushmanni o'zidan o'zi kel mana bizga urushamiz sen bilan deb olib kelmagan hech qachon Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Uni balki o'sha uyida daf qilganlar. Qisqasi mana shu ikki odam Tulayha va Salama ibn Huvaylidlar qavmini Banu Asadni Rasulullohga qarshi hujum qilishga, Madinaga hujum qilishga odam to'dalayotgan bo'lgan. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir davriya jo'natishdi istaganlar. Davriya degani katiba, ya'ni bir tub musulmonlardi. Borib o'sha ularga urush qilishga jo'natganlar bi quvvati 50 va 100 ta musulmon minal muhajirin va ansor. Bu 150 ta muhojir ansorlardan tashkil topgan bir askarlar to'pini Rasululloh sollallohu alayhi vasallam jo'natganlar ularga. Ana shu sariya deyiladi. 150 ta sahobiyni jo'natyaptilar. Bayna rokibin va rojilin. Ular kimdir ulovga mingan edi, kimdir piyoda yurar edi. Albatta ana shunaqangi qiyinchiliklar bo'ladi. Ulov yo'q edi. Ta'minot yo'q edi. Hatto o'sha o'tgan darsda biz aytganimiz Abdulloh ibn Jah sariyasida ham 12 ta sahobiy ketganda borib Makkani tagida Nahla degan joyda mushriklarning xabarini bilib ketishdi. Rasululloh jo'natgan paytlarida ular ham aytishgan, "Kullu isnayni yaqobanil ba'ir" deyishgan. Shunday qiyinchilikdiki, 12 ta odamga 6 ta tuya edi. 12 ta odamga 6 ta tuya edi. Ikki kishi almashib binardi degan. Bir unusi binardi piyoda yuradi, bir unusi binardi piyoda yuradi. Mana shunaqa qilib 350 km, 400 km'lik joyga piyoda kelishgan. Bu yerda ham hozir xuddi shunday mana kimdadir ulov bor edi deyapti, kimdir piyoda kelar edi. O'sha 150 ta sahobiyning ichida Abu Baydat ibn al-Jaroh, Sa'd ibn Abi Waqqoslar bo'lar edi. Radiyallohu anhuma. Abu Baydat ibn al-Jaroh ya'ni aminu hadihil umma deyilgan. Bu ummatdan shu amini, ya'ni shu ish qiladigan odami. Shuning uchun ham hali Umar radhiyallohu anhudan keladi-yu, eng muhim narsa bizga odam. Shuni tushunish kerak. Eng muhim narsa bizga odam, qolgan hamma narsa topiladi. Eng muhim narsa bir kallali odam topa olish. Ishga yaraydigan odam, bunday bir kadr chiqarib olish. Shuning uchun ham hali Umar radhiyallohu anhu bir qancha sahobalar o'tirib hammasi orzu qilamiz degan-u. Nimani orzu qilamiz? Duo qilamiz degan. Makkada o'tirib, Ka'bada. Duo qilinglar degan. Hamma o'zi istagan narsasini so'rgan. Kimdir bir tub mol bo'lsa, shuni sadaqa qilsak-da,
dinga foydamiz tegsa, kimdir aytgan boshqa bo'lsa degan. Umar radhiyallohu oxir aytganki, shu bir uy Abu Ubayda bo'lsa qani edi degan. Bir uy Abu Ubayda bo'lsa qani edi degan. Nimaga? Chunki ish qilishga yaroqli odam bo'lgan. Farosatli, aqlli, bir qobiliyatli odam bo'lgan. Shu bir uy bo'lsa qani edi shunaqa odamlardan degan. U bir uy bunaqa odam bo'lsa, o'shancha molni ham topasiz, boshqa o'shancha qurolni ham hammasini topasiz. Muhimi shuning uchun odam berdi, ya'ni. Ha, bularni boshlig'i Salamat ibn Abdul Asad bo'lgan. Salamat ibn debdi, ya'ni Abu Salama bu. Abu Salamat ibn Abdul Asad radhiyallohu an. Ya'ni Abu Salama haligi Ummu Salamani Rasululloh sallam uylanishdan avvalgi eri. Abu Salama radhiyallohu an. Qizi Abu Salama radhiyallohu an o'zi Uhudda yaralangan bo'lgan qattiq. Uhuddan keyin ozroq yarasi tuzaldi degandan keyin mana shu narsaga Rasululloh sallam u kishini amir qilib jo'natganlar 100 yillikda sahobiy bilan. للقضاء على بني أسد وش بنو أسد ديجان قومنا بارب يوق قلشك جونت كيلر ولار مدينة جا مدينة منورة جا غزات قب كليشتن أول بارب ولار ده شهرنا يومان لكين دفع قليلا ديجانلر پیغمبر صلى الله عليه وسلم تند سير قلب كندوز بير كنيش كبير جالا ولار منا بير ده عز منا مباغتة ديجان جاي منا شو بزيتي كشتيك جاي كيش قرن يرا أسلر كندوز يا تسلر هيچ كيم خمر لميدي كندوز نما قدسه چونكي برنجدن bu quvvat tejashga yaxshi. Arab jazirasida kunduzi 1 soat yurib ko'rgan odam o'zi biladi holatni, ya'ni tamom bo'lasiz. Cho'lda yana yurdi. Borguncha o'zi tamom bo'lib borasiz yurgan. Urushish nar tursin, yiqilasiz borib oldiga borib. Keyin bu yerda maxfi qilish dushmandan. Shu xabarni borilayotganligini. Chunki ular hozir bir qavm ular. Qavm, ya'ni ehtimol minglagan, 10 minglagan odam ular. 100 yillik odam nima qilib yuradi yurdi. Uxri qurbon bo'ladi borib yurdi. Shuning uchun Rasululloh hozir bu yerda shunday istaganlarki, borib ularga bir parchasiga hujum qilish. Bir parchasiga. Ya'ni unaqangi shahar bedarvoza emasligini ko'rsatish bo'lgan hozir. Madinaga hujum qilib boramiz deb boraverar ekan, bular tamom bo'lgan hozir Uhuddan chiqibdi, san tamom bo'lgan ekan emas. O'sha narsani ko'rsatish bo'lgan maqsad. Abu Salamani Rasululloh jo'natdilar. Kechqurun sayr qilasizlar, kunduzi berkinasizlar dedilar. Va suluk va tariqin g'ayri matruqa. Va hech kim yurmagan yo'ldan yurasizlar deganlar. Bu ham o'ta qiyin bo'lgan. Chunki avvalgi zamonlarda yo'llar asfaltlab qo'yilmagan unaqangi. Odamlar karvon yo'lidan yurgan. Karvon yo'li shunaqangi tekislangan yo'l bo'lgan. Odatda yursa bo'ladigan yo'l. Hamma shuning uchun bir joyga bormoqchi bo'lsa karvon yo'lidan yurgan. Endi u yo'lda ma'lumki kimgadir duch kelinishi bor. Kelayotgan bor, ketayotgan bor, albatta xabar yetadi. Ulardan avval xabar yetishi mumkin. Shu uchun Rasululloh hozir sababni shu darajada tutyaptilarki, hech kim yurmaydigan yo'ldan yurasizlar. Demak, qayerdan yuradi? Makka bilan Madinani va ular orasidagi yerlarni ko'rsangiz, hamma yoq tog'tosh. Quruq tog'tosh xolos yurlar. Demak, tog'tosh oshib yurish kerak bo'lgan. Iloji yo'q, maxfiy qilishlik uchun shunaqa. Ana shunday maxfiylik bilan yurib borishni buyurganlar mana. Hatta la yattali ahadun ala akhbarihim wa niyyatihim. Toki bironta ularni xabari niyatidan xabar topib qolmasin. Qayerga ketyapti, nima qilib ketgan xabar topmasin. Fabaghatu bidzalika bani Asad shunday qilib borib Banu Asadga to'satdan hujum qilganlar fi waqtin la yatawaqqa'unahu. Hech ular kutmagan vaqt bo'lgan. Ular o'zicha hali Madinaga borib urush qilamiz deb yurishgan paytda urush qilinib qoldi ularga. Endi qissani hozir bu yerda ham qisqa qilib keltiryapti. Abu Salama radhiyallohu anhu borganlarda ularni bir nimasini tovib olgan, cho'ponlarini. 3-ta cho'ponni tovib olgan, qo'ylarini boqib yurgan. O'shanga hujum qilgan. Borib armiyaga hujum qilmagan. Ha, ular tayyorlanyapti-ku hozir Madinaga hujum qilishga. Ha, tayyor bo'lganlari ham bor demak ularda ham. Lekin o'sha cho'ponlar, o'shanaqangi chetda yurgan qavmni haliga dumiga hujum qilgan. Bu qo'ylarni, mollarni g'animat olib, cho'ponlarni asir olib keyin qochgani qochib qolgan cho'ponlarni ularga xabar yetganki, o'sha yuqoridagi qavmga urush tutilayotgan odamga 100 yillikda odam endi ko'p ko'rinadi-da. Bir to'p degan Muhammadni ashoblari hujum qilib kelyapti degan, qo'ylarni olib qochishdi degan. Kelyapti oldinga qarab degan. Haqiqatda yurgan Banu Abu Salama radhiyallohu an yurgan, qo'yni olib qaytib olavermagan, yurgan qavmga qarab. Va o'zini o'sha 100 yillikda askarini uni qo'mondonning ahamiyati deb yurdi. Aqlini ishlatganda o'zi Rasululloh nima aytganmiz uchun qilib qo'yilgan emas. Yo'q, iloji boricha yaxshiroq qilib qilishga harakat qilgan. Ixlos o'shanga undaydi odamni.
Bu yerda shunchaki mas'uliyat emas ularda. 100 likta askarni 3 ga bo'lgan, 50 tadan. Har bir 50 tagi bittadan amir qilgan. Hammasini 3 xil tomonga jo'natgan. Ya'ni bu nimani bildiradi? Bu 100 likta odam go'yoki 15 ming odam kelyapti degandek vahmani paydo qiladi. 100 likta odam 3 tomondan hujum qilsa 50 ta 50 ta bo'lib go'yoki hamma tomondan hujum bo'lyapti degan vahmani paydo qilgan. Ularni qavmiga hamma tomondan hujum bo'lgandan keyin hamma narsasini tashlab, to'pini ham tashlab qochishgan. Rasulullohga Madinaga hujum qilaman degan qavm. Qo'y ichkini yetalab Rasululloh sallamga qaytib kelgan Madinaga. Hech kim o'lmagan mana sahobalardan. Ha endi agar o'sha sabablar tutilmaganda nima bo'lardi? 100 likta odam ketyapti, ana yerda 15 ming odam uni kutib o'tiribdi. Birontasi sog' qaytmaydi. Sahobiy bo'lmaydimi u? Rasululloh jo'natgan bo'lmaydimi? Alloh sunnati sunani bor Allohda, ya'ni qonuni bor. Mana sahobiy ekan o'lmaydi bu. Unaqangi haligi supermen emas u, uchib ketaveradigan, yer tagidan chiqib kelaveradigan, o'lmaydigan. Yo'q, payg'ambar bo'lsa ham, sahobiy bo'lsa ham u Allohning sunnati aylanib o'tmaydi uni. 100 likta odam 150 mingta odamga qarshi tura olmaydi. Shuning uchun Alloh ruxsat berdi o'shanaqangi holatda kelib qochishga ham. Ana shu sunnatni tutgan, hech qanaqa xabar bo'lmagan, vahma qilib borib, qo'y ichkini yetarib qaytib kelishgan. Bu ularga qalbiga vahma tushirgan. Shuning uchun Rasululloh hadisda nusirtu bir ro'b deganlar. Ro'b bilan menga nusrat berdi. Muhimi shuni o'rnida ishlata bilish, ro'bda. Ro'bda agar siz o'zingizga hali zarar tegmagan dushmanga hali o'zingizga bir tamkin bo'lmasdan turib ishlatsangiz, u ham aks ma'noga ishlab ketadi. Umas sizda ro'b paydo bo'ladi. Shuning uchun Rasululloh hozir o'shanaqangi hujumni boshlagan dushmanga bu narsani ishlatdilar. Asar Abu Salamata laylan va kamina naharan hatta wasala ila diyari Bani Asad. Kechqurun yurib, kunduzi berkinib, o'sha Bani Asad diyorga yetgan, hech kim ularning harakatini bilmagan, borib tongda ularni qurshovga olgan, mushriklar sobit turmagan, hamma qorga qochib olgan. Qaytib kelgan Abu Salama o'sha sahobalar bilan. Qaytib kelgandan keyin ko'p vaqt o'tmasdan Abu Salamaning o'sha yarasi yana yorilib ketib, yana kasali qaytalanib shahid bo'lgan. Abu Salama radhiyallohu anhu. Shundan keyin Rasululloh alayhi va sallamga soch qo'yganlar. Mana bu yerda muhimi o'sha Rasululloh bizga mana mubog'atan o'rgatganlar. Ya'ni o'sha dushmanni bostirib borish o'sha siyosatini. Va arsala Abu Salamata mufrizatayn min quvvatihi limutoradatihim fa'adata bil g'anaim. Abu Salama radhiyallohu anhu ikki guruh jo'natgan mufrizatayn degan. Ikki guruh jo'natgan o'zining quvvatidan ularni orqasidan quvishga. Ya'ni zo'roqqa daf qilish kerak edi, orqasidan o'zlarini Madinaga quvib bormasligi uchun. Qochgan ular orqasidan jo'natgan odamni. Ular uni quvib borib, g'animatlarni olib qaytishgan deydi. Xuddi shuningdek va fi g'azvati Dumatal Jandal. Dumatal Jandal g'azotida. Dumatal Jandal degan joy bu. Bu Madinadan Shom tarafga qarab yurgandagi joy, ya'ni tepaga qarab. Masalan, Saudiya yarim orolini qarasangiz, Jaziratul Arabiyani pastdan kelasiz bu yerda Yaman, Toif, Makka, Madina tepaga qarab chiqaverasiz, Shomga qarab ketaverasiz shunda. Madinadan tepaga qarab ketaverasiz, Shomga qarab ketasiz. Ana shu Shomni eng biqinida Madinadan 600 km tepada Shomni biqinida Damashq taraflarida Dawmatal Jandal degan joy bor. Shomni biqinida bu. Madina bilan orasi 600 km. 600 dan ham ziyod. Shunaqangi masofa. Xuddi shu joyda ham Rasululloh sallamga xabar kelgan mana. Rasulullohga xabar kelgan o'sha Dawmatul Jandal degan joyda bir to'p mushriklar, kofirlar o'tgan Shomdan kelayotgan karvonlarda u markaziy nuqta bo'lganda u Shom karvonlari keladigan joy. U yerda karvonlarda talon-toroj qilyaptikan, o'tgan qaytganlarni o'ldiryaptikan, mollarni olyaptikan degan xabar kelgan Rasululloh sallamga. 600 km naridan. Endi u vaqtdagi o'sha o'tayotgan karvonlar, u musulmonlarning karvonlari bo'lmas edi hammasi ham. Musulmonlarda unaqangi Shomga tijorat qiladigan karvon, unaqangi katta sarmoyasi u kam edi, bo'lsa ham nihoyatda oz edi. O'tgan qaytgan karvonlarni talon-toroj qilyaptikan deganda ular mushuklar hammani talon-toroj qilardi u. Qaroqchilar ya'ni Dawmatul Jandalda. Shu 600 km tepada turib olib qaroqchilik qilishardi. Yahud karvoni bormi, Nasroniy karvoni bormi, mushuk karvoni urardi kimniki bo'lsa. Rasululloh sallamga bu xabar yetgandan keyin Rasululloh shunda bu vaziyatni musulmonlarning foydasiga hal qilmoqchi bo'lganlar.
Bu ham bir yaxshi bir siyosat, buni ham tushunish kerak. Ya'ni masalan, hozir bu zarar kunandalarni kim daf qilsa, albatta o'sha qolgan haligi mazlumlar o'sha tarafdori bo'ladi. Uni mushrikka berib qo'ymaslik kerak, xosatan Qurayshga. Xosatan Qurayshga bu fursatni berib qo'ymaslik kerak. Ya'ni Quraysh o'sha yerda boshqaruvni qo'lga olishligiga, Quraysh o'zini o'sha yerda mardonaligini ko'rsatishiga, ana u karvonlarni mana himoya qilyapti degan narsani Rasululloh istamaganlar. Shuning uchun o'zlari mana yerda tinch o'tirgan bo'lsalar ham Madinada qo'y tinch o'tiraylik demaganlar. Chunki bunda ikki sabab bor edi. Birinchisi, bu hali bular musulmonlar karvonni ham urishi mumkin edi. Ikkinchisi, bularni zararini daf qilmasa o'zi xabar yetgan ular Madinaga ham qarshi qaroqchilik qilib kelishi mumkin edi. Uchinchisi, bu vaziyatda haligi xotirjamlik, omonlik yo'qligini kim jilovlasa, o'sha odam mart bo'lib ko'rinar edi. Ya'ni bunday bir kofirlarda ichida ham kerak bo'lsa, mushriklarda ichida ham foydasi tegadigan odam ekan mana ular degan narsa ko'rinar edi. Bu bir da'vat bo'lardi. O'sha narsa ko'rinish kerak. Buni o'z navbatida katta xatari ham bor edi lekin. Chunki bu Davmatul Jandaldagi qaroqchilar biz yuqorida aytdik, Shomni biqini deydi. Xuddiki hozirgi kunda mana Rossiyani, Amerikani, Yevropani biqini degandek, u qaroqchilar Heroqilni himoyasidagi qaroqchilar edi. Qaysarni Heroqilni himoyasidagi qaroqchilar edi ular. Ya'ni o'shalarning ittifoqdoshlari edi ular. Ya'ni ularga teginish, o'z navbatida uyurga hujum qilish ularni hali o'sha Romni, o'sha zamondagi eng katta Bizantiya, o'sha imperiyani borib eshigini taqirlatish bo'lar edi. Bu katta xatar edi ya'ni. Ya'ni shu xatarga endi chidab Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahobalar o'shanga bo'yniga olib shu ishga kirishishgan. Uyurga hujum qilishga. Nimaga desa, chunki bu kerak edi bu. Bu bundan boshqa chora yo'q edi. Chunki buni qo'yib qo'ysa ular kattarar edi. Bu kattarish musulmonlarga ziyoniga tegar edi bu narsa. Shu uchun endi mana bu yerda endi tavakkal ishlaydi. Sabablar hammasi tutilgan, tadbir hammasi ko'rilgan, shu vaqtgacha Rasululloh Rumga teginmagan hech qachon. Hech qachon Rasululloh Rumga teginmagan, uni yaqiniga ham yo'lamagan. Chunki u bizning dushmanimiz Quraysh bo'lgandi. O'sha bilan ovora bo'lgan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. U Quraysh o'z mana bunday ovora bo'lib yurgan paytda Rumni Madinaga yetarib kelmagan hech qachon. Shuni yaxshi tushunish kerak. Quraysh bilan ovora bo'lib, Quraysh hamma tomondan hujum qilib, hammani fikrdikorini Muhammad islomga qarshi ishlatib, musulmonlarga qarshi ishlab turganda Rumni ham yetarib kelmagan qo'shib, sen ham kelmana, sening ham kuchim yetadi deb. Bunday qilmagan hech qachon. Bu qachon bo'lyapti bu Davmatul Jandal? Ahzob g'azovatidan keyin bo'lgan. Badrda zarbasini yedi mushriklar, Uhudda ham o'zi yutdik dedi, lekin hech vaqo qilolmay qaytib ketdi. Keyin mana bir ikki tane shunaqangi bosh ko'targanlari chiqdi, yuqorida aytilgandek, u yoqda bu yoqda o'zicha Madinaga hujum qilamiz, hozir bular holdan to'ygan deganlar chiqdi. Ularni ham borib adabini berib kelindi, ta'zirini berib kelindi. Ozgina bunday bir tamkin paydo bo'lgandi musulmonlarda. Ya'ni javob bera olish, zarbaga zarba bera olish imkoniyat paydo bo'lgan. Uning ustiga Xandaq g'azovatidan keyin bor kuchini to'plab keldi Makka mushriklari. Hamma ittifoqdoshlarni jamladi. Xandaqda ahzoblar, ahzob nomlandi shuning uchun. Hamma to'dalandi. Yahudlar ham kerak bo'lsa xiyonat qilib ko'rdi, qani nima bo'lar ekan deb. Hech kim hech narsaga erisha olmadi. Xandaqdan keyin hammasi popuga pasayib ketdi. Yahudlar ham xiyonat qilganligi ma'lum bo'lib, ular ham ta'zirni yedi. Jangchilari o'ldirildi, yahudlarda ham ayollari churi qilindi, bolalari hammasi musulmonlar qaramog'iga o'tdi, mollari g'animat qilindi. Yahudlar ham sharri Madinadan ancha daf bo'lgandan keyin endi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sekin Rumni eshigini taqirlatib ko'ryaptilar. Qani ulardan nima javob keladi? Keyin taqirlatganlar Rumni endi eshigini tagiga boryaptilar. Qani ulardan nima javob keladi endi? Ularda hali o'ziga tegingani yo'q, ittifoqdoshiga teginyaptilar. Qanday radd fe'l bo'ladi? Ya'ni nima javob bo'ladi ulardan? Ana shu Davmatul Jandal g'azovati deyiladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam 1000 ta sahobiy bilan chiqqanlar. Al-Firoki Muhojir ansorlardan tashkil topgan 1000 ta sahobiy bilan chiqqanlar. Liman ilqoba ilil badaviya, shu badaviy qabilalar bo'lgan, ular Davmatul Jandalda yashaydigan, ya'ni arobiylar. Ular yo'lni to'sishayotgan bo'lgan, o'shanda man qilish uchun chiqqanlar. Mollar karvonlarda talon-toroj qilayotgan bo'lgan. Wal qada ala hushudiha, ularda to'dasiga borib Rasululloh yo'qotmoqchi bo'lganlar. Ular Madina Munavvaraga ham g'azovat qilishlikni tamaq qilib turgandi, deyapdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam musulmonlar bilan Madina Munavvaradan Rabiul Avval oyida chiqdilar.
Hicratda 5-yi yil idi deyapti. Unda ham xuddi shu siyosat lozim tutar. Kunduzi berkindilar, kechasi yurdilar. Shu bizga hozir muhim nuqta mavzuyimizga. Mubog'ata, berkitish siyosati. Kunduzi berkinganlar, kechasi yurganlar. 600 km shunaqa qilib yurilgan. Rumni tagiga borish kerak. وقد قطع المسلمون المسافة بين المدينة المنورة ودومة الجندل بخمس عشر مرحلة. مسلمانlar bu Madina bilan Domat al-Jandal o'rtasidagi masofani 15 marhalada, ya'ni 16 kechada 40, 15 kechada 40 o'tishgan. 15 bosqichda 15 kun yurishgan. Demak, Rasululloh 15 kun ketadilar, qarang. Domat al-Jandalga 15 kun qaytadilar. Va u yerda bir necha kun turganlar hozir. Bir oydan ziyod vaqt Madinada bo'lmayaptilar. Bir oydan ziyod vaqt. O'sha vaqt ichida mushriklar, boshqa Madinadagi yana dushmanlar, munofiqlar Madinaga hujum qilishi ham mumkin edi. Albatta Rasululloh uni ham taraddudni ko'rib ketganlar. Bir oyda ichida Madinada yo'q bo'lganlarida o'rinlarida o'sha yerda Madinada yetarlikcha odamlarni qoldirib ketganlar. U yerda ham bo'sh qoldirmaganlar ya'ni. Falamma wasala ilayha al-muslimuna farratil qaba'il khawfan min liqa'ihim. Musulmonlar davlatul jandalga yetgandan keyin qabilalar hammasi yo'luqishga qo'rqib qochishgan. Xuddi kergi davlatul jandal ahli ham shunday qochishgan, musulmonlar yerda hech kimni topishmagan. Ya'ni bu yerda ham qissani hozir qisqa qilib keltiryapti. Rasululloh bir yo'l ko'rsatuvchi olganlar. Shu davlatul jandalni yaxshi biladigan, hamma sir-sinoatini biladigan yo'l ko'rsatuvchini olib, u yerga borgandan keyin o'sha davlatul jandalni tuyalari, otlari, karvonlar, ularda shunaqangi narsalari, yaylovlarda o'tlab yuradigan joyga hujum qilganlar. U yerda ham xuddi shu hodisa sodir bo'lgan. Ular ham xuddi shunday hujum bo'lganligini eshitib qochgan, borib o'zlarining to'piga xabar qilgan. Ular ham katta bir adatlik musulmonlar kelyapti degandan keyin qo'rqqandan qochishgan. Rasululloh bir chetiga hujum qilganlar, qolgan cheti o'zi qo'rqqandan qochgan. وعاد المسلمون من دومة الجندل بعد أن أقاموا بها بضعة أيام. مسلمون الله وشه دومة الجندل بر نشه كون ترب وشه ده كين قيت كيلش كين. اون ديم رسول الله همه طمانجة مسلمون الله ده بولب بولب جونت كيلن. تاكي همه طمانجة جب تر قرسي مسلمون الله اولاد ازلي يبت. خوش كين كروان ايه خوش كين تو دان. هيج بر خبر طاپل ممگن نكين اش تر كون ترب وشه ده قيت كيلن. Demak, inna kitmanda niyatil muslimina bil masiri laylan huwa allazi ja'alahum yantasiruna ala adayhim. Musulmonlar shu kechqurun yurib ishlarini berkitganliklari dushmanga g'alaba qozonishlariga yordam bo'lgan deyapdi. Bo'lmasa ular Rumni ittifoqdoshi edi. Laqad kana tafawuqul adadi wal udadi ma'adail muslimin. Aslida adad jihatdan ham, qurol jihatdan ham ustunlik albatta din dushmanlari tomonida edi. Ya'ni albatta o'sha kofirlar tomonida edi. Lekin berkitish ana shu narsa bu ozgina to'dani ko'p to'daga Allohning izmi bilan g'alaba qozonishligiga sabab bo'ldi. Va darsul kabirul qayyim allazi yamkunu istinbatuhu bi yerda hozir olinishi kerak bo'lgan eng katta dars va kitmanu harakati quvvatina quvvat harakatini berkitishlik deyapdi. O'zini markazidan qo'zg'algandan boshlab to hadafiga yetgunicha, manziliga yetgunicha berkitish, dushmandan berkitish va o'sha xabarlarni tarqalishini oldini olish, radioda tarqalish yoki tasvirda tarqalish oldini olish. Shuning uchun aytdik-ku hozirgi kunda bu hali gapiryapti. Inshaalloh g'ururlanib ketgan, endi yoki shijoatlanib ketgan bechora biz deydi borib Karim to'l deb kelamiz deyapti. O'ldirib kelinadi, gapirib o'tirilmaydi u narsa. Butun internetga tarqatib, rasmini ham unda videoga olib o'zini. Bu sen o'ylaganchalik oson narsa emas bu. U mana shu narsa haqiqatdan ham haligi o'zini yuritidan kelib o'sa chiqolmay qolishiga sabab bo'lyapti odamlar. Buni albatta oldini olish kerak. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shuning uchun haligi Ahzob Makka fathida 10 ming askar bilan, bu hali inshaalloh bu kitobda ham kelsa kerak. Adatni qarang siz. 10 ming askar bilan Madinadan chiqqanlar yo'lga. Qayerga chiqayotganliklarini hech kimga aytmaganlar. Aslida eng muhim joyga chiqibdilar. 10 ming askar bilan yo'lga chiqish boshlangan zahoti keyin xabar qilganlar Makkaga ketayotganliklar, Makkaning fathiga. O'zlaridan avval yo'lda chopar jo'natganlar, Makkaga birov yetib borgunlariga qadar birov ketyaptimi yo'qmi yo'lda. Shuni aniqlab turish uchun, toki xabar bormasin Makkaga. Va o'sha asnosida Madinadan biror kishini Makkaga chiqishligini man qilganlar. Kim bo'lsa qatinadi. Nima uchun chiqishdan qat'i nazar, karvon o'tish kerakmi yoki Makkaga savdo uchun, yo'q hech narsa man qilganlar, hamma narsa.
shuncha askar bilan chiqib, shuncha maxfiylikni lozim tutganlaridan keyin endi ketdik degan zahoti Rasul sallallohu alayhi vasallam Makkaga hujum qilishga haligi voqea sodir bo'lgan. Xotib ibn Abu Balta'a bir ayol bilan Makkaga maktub jo'natib qo'ygan. Makkaga maktub jo'natib qo'ygan. Rasululloh Makkaga hujum qilmoqchilar deb. O'zini Xotib ibn Abu Balta'a radhiyallohu anhu Makkadagi mol-mulklari shularni himoya qilmoqchi bo'lgan. Musulmonlar borsa, hujum bo'lsa, urush bo'lsa, shu talon-toroj bo'lib yakson bo'lib ketmasin degan. Xotim ibn Abu Balta'a radhiyallohu anhu Badrda ishtirok etgan. Qarang, shu darajada Rasululloh maxfiy lozim tutib turibdilar. Xotim ibn Abu Balta'a bunday ish qilib qo'ydi endi. Endi bu narsa hozir agar bo'lsa qanchalik alam qiladi odamga. Kerak bo'lsa o'sha odam bo'ynini chop borgisi keladimi mana? Shuning uchun ham Umar radhiyallohu anhu o'shanda aytib o'rgan. Qo'ying ya Rasululloh, men bu nofiqni bo'ynini chop boray degan. Shuncha Rasululloh avvar bo'lib tursalar, bu nima qilib o'tiribdi degan. Mol deb yana. O'zini Makkadagi mol-mulkini deb. Xotim ibn Abu Balta'a endi o'shanda Rasulullohga keyin vahiy tushgan mana. Rasulullohga Jabroil alayhissalom o'shanda kelib vahiy qilganki, Xotim ibn Abu Balta'a shunday qildi, maktub ketdi Makkaga, uni ushlang degan. Rasululloh Ali, Miqdod yana bir sahobiyni jo'natganlar, chopinglar, ushlab kelinglar ayol deganlar. Ali roziyallohu anhu aytgan, otimizni to'xtatmay chopdik degan. Haligi ayolni borib topdik. Zavzatul Xoq degan joyga borsanglar, ayol o'sha yerda bo'ladi deganlar Rasululloh. Ana bu endi vahiy ishga kirishyapti, qarang. Rasululloh hamma sababni tutyaptilar, shunday bitta odam qovun tushirib qo'yapti. Keyin mana vahiy ishga kirishyapti. Borsanglar o'sha ayol bor deganlar, ayolni ushlanglar, maktub borib kelinglar degan. Ali roziyallohu borgan, oti choptirib to'xtatmasdan borishsa, haqiqatdan Davmatul Jandalda ayol turibdi. Davmatul Jandal deb, Ravzatul Xoq degan joyda ayolni ushlab, yo yechintiramiz yo maktubni chiqarasan deyishib, buni tergov qilib, maktubni olib Rasululloh oldiga olib kelishgan. Keyin Rasululloh nima bo'lganda ham ish bitdi mana. Xotim ibn Balta'ani shuning uchun kechirib olganlar. Xotim ibn Balta'ni kechirib olganlar. Nima uchun? Badrda ishtirok etgan, endi shuncha islomga xizmat qilgan sahobiy bo'lganligi uchun. Ana bu bildiryaptiki, shuncha islomga xizmat qilgan, shuncha Badrda ishtirok etgan sahobiy bo'lsa ham, kerak bo'lsa gohida mana shunaqangi xatolik yo'l qo'yishi bor. Butun musulmonlar nomidan hozir bu yana. Sirni fosh qilib qo'yishligi bor, lekin o'sha narsani mana ahamiyati uchun Rasululloh shunchalik darajada maxfiy tutganlar. Shuni ta'kidlayaptiki, iza'ada ovoz masalan tarqatib hozirgi kunda, ayniqsa hozirgi kunda oson. Shunda bitta rasm tushirib jo'natib qo'yadi, bitta ovoz tashlab qo'yadi, o'zi haqida ma'lumot berib qo'yadi. Ayollar masalan o'zlari turgan joyda bir qiziqdan qiziqqa bir rasmga olib tashlab qo'yadi. Hamma yo'q ma'lum undan keyin u qayerda turgani, nima qilayotgani, hamma sir fosh bo'ladi. Va gazetalarda, jurnallarda, har qanday e'lon vositalarida deb tarqatilishni oldini olish kerak. Chunki bizning dushmanlarimiz albatta doim pistirmada deb. Fala yajuzu lana va la yanbaghi an nakshifa lahum niyatina. Hech qachon bizga joiz ham lozim emas ham niyatimizni fosh qilishimiz. Bu chunki ularda undaydi, ular yo'llarini o'zlari tayyorlashga, lozim bo'lgan ehtiyotlarini ko'rishga, askariy harakatlarini tayyorlashga, zamonda ham makonda ham munosib bir vaqtni tayyorlashga, ya'ni hamma narsani bizdan avval tayyorlab qo'yishlikka undaydi. Biz takror aytyapmiz. Bu narsada ham hattoki dushman bizdan ustun, uni ham tan olamiz. Ya'ni hattoki shu sir saqlashda ham, ma'lumotni bilib olishda ham, lekin aytyapmiz-ku mana, agar musulmonlar qo'ldan kelgan sababni tutib shu narsaga harakatini qilsa, tavfiq Allohdan keyin. U qovun tushirish, uni bildirib qo'yish mana Rasululloh zamonida ham bo'lgan. Lekin tavfiq Allohdan, Alloh sizdan ko'rish kerak shu narsada, tamomiy sabablar tutib harakat qilinishligini. Ha, shu yerda to'xtaymiz, keyingi mavzu yangi misollar inshaalloh.